بسم الله الرحمن الرحيم. الإمام واقف إمام تروچه تربته. خب بو yerda ani endi yangi mashqni beryaptilar. Xo'p, qovusni ichidagi ikkita so'zdan birini qaysi biri mana bunga mos kelsa, shuni avval yozamiz. Bu oxirida turadi. Al-qamaru oy, al-imamu imom. Demak, al-imamun olib kelamiz. Imom vaqifun turibdi, turuvchi. Al-ma'u su, al-qalamu qalam. Baridun sovuq. Demak, su sovuq deymiz. Al-ma'un olib kelamiz bu yerga. Keyin baridun bo'ldi, tayyor yozib qo'yilgan. Sonni ham yodlab olamiz. 1 2 3. Xo'p, lazizun shirin, al-ghada'u tushlik, al-kitabu kitob. Demak, kitob shirin deya olmaymiz. Al-ghada'u tushlik, lazizun shirin deymiz. Lazizunda tilni uchini ikkita tishni orasidan chiqaramiz. Xo'p, al-miftahu kalit, al-maktabu parta. Xo'p, al-miftahu saqilun. Kalit og'irdir. Deymiz, yo'masam al-maktabu parta, stol og'irdir. Odatda al-maktabu parta bo'ladi, saqilun og'irdir. Shuni qilamiz, xo'p. Buni bu yerga olib kelib qo'yamiz. Saqilun og'ir. Bu yerda ham s-ni ikkita tishni orasidan tilni uchini chiqaramiz. Al-babu eshik, al-wajhu yuz. Maftuhun maftuhun ochiq. Bu 5, bu 6. Al-babu eshik, maftuhun ochiqdir. Sog'irun kichik. Al-famu og'iz, al-hawa'u hawa. Al-famu demak, al-famu og'iz, sog'irun kichikdir. G'oniyun boy, al-kalbu it, al-abu ota. Al-abu g'oniyun qilamiz, ota boy deymiz. Xo'p, ana endi al-ajwibatu javobini beribdilar. Al-imam waqifun to'g'ri topamiz. Imom turuvchi. Al-ma'u baridun su, sovuqdir, to'g'ri topamiz. Al-ghada'u lazizun nonushta shirindir, to'g'ri topamiz. Al-maktabu saqilun parta og'irdir. Buni ham to'g'ri topamiz. Kalit emas ekan. Al-babu maftuhun eshik ochiqdir. Al-famu sog'irun bu og'iz kichikdir. Men lekin javobini ko'rib olmadim. Ko'rmadim oldindan lekin. Al-abu g'oniyun ota boydir. Demak, to'g'ri yechimimiz bugungi darsimiz shundan iborat.